3 yoshligimda shu eshigim ustida transformator bo'lgan, mahallaga o'sha tok tarqatadigan. O'shanda yondirib yuborgan. Yarim qismini yondirib yuborgan deydi dadam. Keyin qolgan qismini zarajeniya bo'lganligi sababli doktorlar qolgan qismini kesib tashlash kerak. Bu voqeaga ham 27 yil bo'libdi, ammo o'tgan qiyinchiliklarni birma-bir esga oladi Muzaffar. Ota-onasi farzandi qarovi bilan band edi. Maktabgacha ta'lim muassasasiga ham olib borganida esa har doim rad javobini eshitardilar. Ertalab olib borgan bitta-ikkita bog'chaga olib borsa, biz qo'rqamiz, bu bolani qaralmaymiz deyishgan. Keyin hozir o'g'lim boradigan bog'chaga olib borishganda, yo yaxshi atdi. Olishgan, yaxshi tarbiya berishgan. Yoshi katta bo'lib ko'chada harakatlana boshlaganida ham Muzaffarga odamlar hayrat bilan qarardilar. Hamma har xil qaraydi. Endi bir xil kelsa rahmi kelib qaraydi, bir xil kelsa endi bu yoshligimda rosa qiynalardim. Hali odamlarni qarashidan ham qiynalardim, lekin Xudoga shukr sekin-sekin ko'nib ketar ekan, odam ko'nikuvchi anaqa ekan, mavjudot ekan. Muzaffar 7 yoshga kirib maktabga ham qadam tashladi. Turli harflarni yozish, qalam ushlash qiyinchilik tug'dirardi. Axir uning barmoqlari yo'q, faqat qo'l tirsaklari bor edi xalos, ammo o'qituvchi unga ruh bag'ishlardi. Shu holatimda yozishni o'rgatgan. Bir narsalar qilib daftarni qo'yib berardi, tosh qo'yib qo'yardi ustiga, siljib ketmasin, nimdek qilib yozayotganingda siljib ketmasin deb toshlar qo'yib berardi, ustiga qo'yib qo'yardi qog'oz siljim. O'shanga yozardim. Muzaffarga hayrat bilan qaraganlar, ustidan kulganlar, mazah qilganlar ham bo'ldi. Ammo bu qarashlar uni tushkunlikka tushira olmasdi. U faqat oldinga qadam tashladi. Ko'chadagilarni ham o'ylanishini, siqilishini, menga qarab so'kinishini, oddiy gapirishini, siqilish, bo'g'ilish qilib ko'nglimga olib yursam, qiynalib ketaman unaqada. Bugun esa Muzaffar inson qanday holda bo'lmasin, barcha narsaga erishish mumkinligini isbotladi. Otasiga dastyor, uy ishlarini hammasiga ulguradi va uddalaydi. Hattoki temir kesish va payvandlash ishini ham o'rgandi. Endi hamma ishni qilaveramiz, Xudo xohlasa. Qilolmayman deysan, balki qiynalib, balki jicha sekinroq, balki jicha tezroq bitaru. Xudoga shukr, bo'lyapti-ku. Muzaffar oilali, bir necha yil avval turmush qurgan. Farzandlari ham dunyoga kelgan. Oilasini hurmat qiladi. Ayoliga rahmat aytadi. Xotinimga ham rahmat. Nimaga endi bu bunday ko'chadan qarasa, masalan, kimgadir rahmim keladi deyapman. U ham menga qaraganda balki endi Xudo ko'yniga solgani. Qarab, endi bitta nogiron ekan, tegmayman demagan. Tekkan, shunchalik harakat qilib yuribdi u ham mana. Hozir shu bola chaqamni boqyapti. Shu endi Xudoga shukr, shu bolalarim bilan, ota-onam bilan, bola chaqam bilan, xotinim bilan baxtli bo'lsam, shu Xudodan shuni so'rayman har doim. Muzaffarning zimmasiga otalik mas'uliyati yuklangach, uning harakati ikki baravarga oshdi. Bolalarini o'zgalardan kam bo'lishini istamaydigan oila boshlig'i eskigina avtomashinada odamlarning og'irini yengil qilayotgandi. Rahmat shunchalik Xudo mana shu farzandlarga yetishtirdi, ota-ona, bola-chaqa, hayot, hamma narsani berdi Xudoga shukrda. Harakatchan yigit yaxshigina haydovchi. Uydagi Moskvich mashinasida qurilish mollarini tashiydi. Aniqroq odamlarning uzog'ini yaqin qiladi. Ana shunday xizmatlarning birida yo'lda harakatlanayotgan haydovchini yo'l harakat xavfsizligi xodimlari to'xtatishdi. Ferashka bizni oldiga ikkita odamni yuklab olganini, menda ham ayb bor. Sanga dedi endi kredit asosida birorta mashina qilib bersangiz, mashina eski ekan u dedi. Qiynalasan bundan deyodi. Mayli dedim, yordam bo'lib qolam, biz boshlang'ich to'lovini qilib bersak, qolganini to'lab ketalasanmi deyishdi. Harakat qilaman desam. Keyin Xudo xudoligini qilib, qolganini ham ishga olib, o'zlari kreditni ham ishxonadan o'sha o'g'aydan to'lashadigan bo'lib. Oradan biroz muddat o'tib, Muzaffarga Labo mashinasi topshirildi. 3 kunda topshirib ketishdi, Xudoni berishdi, juda ham tez bo'ladi. Muzaffarning kayfiyati o'zgargan bugun, hattoki uni ko'rganlar ota-onasiga rahmatlar aytadi. Bir kun bozorda ketyapsa, bitta odam kelib, dadangga rahmat deydi, rosa xursand bo'ldi. Rosti. Aslida u qadar katta hayot yo'lini bosib o'tmagan bo'lsa-da, bilganlari, ko'rganlari uni tarbiyaladi. Jismoniy nuqsoni bor, ammo ruhiyati va savlat bu yigit sog'lomlardek atrofdagilarga foydasi tegayotganidan mamnun.